Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar, bizni kuzatib borayotgan obunachilar. Assalomu alaykum. Bugun Bruce magazinidamiz. Bu ukamiz bilan birga shu video syomkani birga qilamiz inshaalloh. Tayyorlab. Bu ukamiz bizni eng kuchli mexanik shu terish sohasi bo'yicha Farg'ona viloyat bo'yicha, ya'ni terish bo'yicha bu boladan o'tib ketadigan yo'q. İnşallah hala bu bolanı biz Toshkent ya başka joydagi mexaniklar bilan tezligini solishtirib ko'rganimiz yo'q inşallah. Ukamizdan tikuvchilik sohasi bo'yicha 15-20 yildan baqasi shu sohadalar. Chunki bu ukamizni otalari, ya'ni dadalaridan qolgan otakasb ustazoda. Shuning uchun bular bilan birgalikda ishlarni olib boryapmiz. Inshaalloh hammasi zo'r bo'ladi. Yangi kanallar ochamiz inshaalloh. Ukamizga ham tikuv dastgohlar bo'yicha qo'ldan kelgancha har bitta mashinani ishlash holatlarini kerakli joylarini tushuntiradilar. Ismlari Lutfullo. Mani ismim Nurullo. Sog' bo'linglar. Hozir sizga ko'rsatadigan tikuv dastgohimiz hozir xayoldan ko'tarib gap bilan bo'lib 87 yillik, ya'ni 2 ignali tikuv mashinasi. Bu jinsa shimlarni, ya'ni choklarini tikishda juda qo'l keladi. O'sha orqa cho'ntaklarini tikayotganingizda igna bittasi qolib, ikkinchisi poworot berib turib ketganda qulay keladigan tikuv mashina. Aziz do'stlar, hozir bu tikuv mashinamiz yangi, mana yangi terib o'rnatdik. 8750B modeli, elektronli, ya'ni tezligini o'zingiz baland past qilib olasiz. Ignani ham pozitsionli, ya'ni pastda yoki tepada qolishini o'zingiz regulirovka qilasiz. Tezliklarini hamma yo'g'ini. Asosiysi bu mashinkamizning motori magnit motor, 220 volt ishlaydi, rasxoti 750 vatt. Boshqa tikuv mashinalarimizga qaraganda bunda rasxot sal ko'pligini hisobiga 750 vatt tok rasxot qiladi. Qolgan oddiy chok mashinalarimizda 550 vatt rasxot qiladi. Buni endi bizga qiziqarli tomoni mana bu yerda ip regulyatorlari turibdi. Ya'ni o'sha iplarimizni o'tkazganimizdan keyin bizga kerakli bo'lgan mana unga o'xshagan regulyatorlar. Bunda ikkita igna, o'sha ikkita ignani tikib ketish jarayonida bittasini tepada qoldirib, bittasini o'zi tushib, poворотlar burilayotganda juda qulay qo'l keladi. Mana bu yerda ham o'zini tikib ko'rsatilgan choklari bor. Boshqa mashinkalarda bunaqa bo'lib ko'rinmaydi. Sal o'zgarish, ya'ni bu to'rt burcha holatda ramka qilib chiqarmaydi. Ularda o'zgarib qoladi. Agarda siz space mashinka olishim kerak degan niyatda bo'lsangiz, mana mash mashinkalardan olib o'zingizni biznesingizni kuchaytirsiz bo'ladi. Mashinkamiz 220 da ishlaydi. Ishlashlari zo'r. Mashinkani hozir mana xarakteristikasini o'qib beraman sizga. Bu mashinkamizning qadami, ya'ni 7 mm'gacha ketadi. 7 mm qadamini choki. Ignasiga keladigan bo'lsa, ignasi DP5 11 dan 16 gacha tushadi. 11 dan 16 gacha, ya'ni qalinlikda. Qalin narsa tikmoqchi bo'lsangiz, o'sha 16 ni, agar yuqoriroq bo'lsa, 11 ni ishlatsiz bo'laveradi. Xo'p, endi sizga buni lapkasini qalinligini aytadigan bo'lsam, mana bu joyda lapka ko'tarilgandan keyin 7 mm dan 13 mm'gacha bo'lgan qalinlikdagi matolarni bemalol tikib o'taveradi. Tezligiga keladigan bo'lsa, tezligi eng yuqori tezligi 3000 tezlikda tikadigan odamlar biladi o'zi 3000 tezlik qanaqaligini. Eng pasti bu degani bir 400 yo bo'lmasa 200 gacha tushadi. Mashinkani og'irligi 63 kilo. 63 kilo. 53 kilo o'zining holati, o'sha 63 kilo qolgan zapchaslar bilan qo'shilganda. Ishlashlari yaxshi. Ignaning oralig'i 604. Bu igna bilan bu ignaning oralig'i 604. Bir xilda razmer bo'ladi. Buni o'zgartirish ilojisi yo'q, chunki bularda pastida mana o'zingiz ko'rib turibsiz, ikkita naycha bor. Bular petlitr bilan ishlamaydi. Bular xuddi o'zimizning oddiy chayka, qora mashinalarimizni makidoni degandaqa, bunda ikkita naycha bo'ladi. O'sha naychalarni o'n pastiga joylashgan mana. Zapravka qilishlari, boshqa narsalari, hamma narsalari o'sha o'zimizning oddiy mashinalarga o'xshab ketadi. Faqat bunda ikkitaligi uchun odamlar o'ylanishi mumkin. Qanaqa qilib zapravka qilinadi deb. Tevalariga kiradigan bo'lsa, oddiy mashinalarga o'xshab, mana maytdi, iplarni o'raydigan joylari. İp oraydı, uzun uzun tikiş jarayonida ip o'rab ketaveradi. İplarini zapravka qilishdi,
Nargilarga qaraganda sal murakkabroq, chunki bunda regulator ko'proq. Endi chiqib ketayotganingizda bitta ignani to'xtatib, ikkinchisini ishlatish jarayonini mana hozir mashinka yurgan yo'q, shunchaki qo'lda bo'lsa ham sizga tushuntirib beraman. Mana bunga olsangiz, demak, mana u igna ishlaydi, narigisi o'chadi. Bosasiz, to'xtaydi, ikkalasi ishlab ketaveradi. Agar bu ignani o'chirish kerak bo'lsa, mana bunisi o'chadi, bunisi ishlaydi. Xuddi xullas mana yerdan regulirovka qilaverasiz. O'rtada turganda ikkala igna bir xilda ishlab ketadi. Agarda siz pavorot qilib buradixon bo'lsangiz, o'sha tomonga jildirib qo'yasiz, bosib ketaverasiz. Tikkandan keyin yana o'z ahli joyiga qaytarsangiz bo'ladi. Bu mashinkamiz qo'l avtomat hisoblanadi. Ya'ni buni ipini qirqmaydi. Buni avtomatlari ham bo'ladi, o'zi asli, lekin qimmatligi uchun biz ulardan zakaz qilmaymiz. Agarda sizga kerak bo'lsa, bemalol telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasam kommentariy orqali o'zingizni qiziqtirgan savollarga javob olishingiz mumkin. 8750 modelimizni, ya'ni lapkasini ko'taradigan joyi tizzada, avtomat emas, pedalni bosganda ko'tarmaydi, mana ko'ryapsiz, lapka ko'tarilyapti. Lapka ko'tarilganda ham mana qalinligi o'sha 1.3 mm, ya'ni 7 mm'dan 1.3 mm'gacha, 13 mm'gacha bo'lgan qalinlikda tikaveradi. Bu mashinkamizni zakripka beradigan joylari bor, ya'ni tikib ketish jarayonini zakripka bersiz bo'ladi. Keyin eng asosiy joyi, buni yog'i o'zini ichida turadi. Ya'ni oddiy mashinalarga o'xshab, pastida pardomida sarg'ayib, hali har xil changlar yoki bo'lmasa it qoldiqlari tushib, yog'i loyqa qilmaydi-da. Hozir mana past tomonini sizga ko'rsataman. Mana mashinkamizni past tomonini ko'rayotgan bo'lsangiz, mana bu yog' turadigan o'zini maxsus bachog'i, shuni ichida o'zini nasoslar bor, ya'ni masla nasos. Shu nasos yog'larni mana shlanka, maxsus shlankalar orqali mana yerdagi ikkita o'sha komplektga, ya'ni mokkidonga olib kelib yetkazadi. Endi bu mashinkamizni betta o'sha nemetskiy dizaynga o'xshagan zubchatli remeni bor mana. Remen borligini hisobiga bu mashinkada shum ancha kamroq. Agarda sep bo'lsa, mana unda shirq-shirq ovoz chiqishi mumkin. Remen o'zimizni mana Nexia, Lacetti shunga o'xshagan mashinalarda remenga o'xshab, uzun katta remeni bor. Ishlashlari zo'r, xullas. Sexda ovozi yo'q mashinalardan eng zo'ri qaysi bo'lsa, mana mash mashinani tavsiya qilsiz bo'laveradi. Bu mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, bu mashinalar Xitoydan ishlab chiqarilgan, ya'ni ularning narxi valyutaga kirib keladi. Endi bugungi kunga narx bo'yicha, ya'ni dollar kursi bo'yicha hisoblaydigan bo'lsak, narxi 12 milliondan 13,5 million atrofida. Ozgina kelishiladigan joyi bo'lsa, yo'lmasam qo'shib beriladigan joylari bo'lsa, telefon raqamlarimiz yoki bo'lmasa kommentariy orqali o'zingizni qiziqtirgan savollar va takliflaringiz yoki zakaz bermoqchi bo'lsangiz, telefon raqamlarimiz orqali bemalol savolingizga javob olishingiz mumkin. Bizda hali oldinda juda ko'p tikuv dastgohlar bor. Kundan-kunga yangi modellar kelyapti. Eng asosiysi, agar kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va like tugmachasini bosing. Sizga kundan-kunga yangi mashinalarni, tikuv dastgohlarini yetkazib, o'shalar haqida to'liq informatsiya berishga harakat qilamiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.